dinni ikkiga bo'lib misol qilishgan ulamolarni nazarga tutgan edik. Dinning yarmi nima, yarmi nima? Rahmat. Yarmi sabr, yarmi shukr. Butun boshli dinni nimani xohlasangiz, namoz, zakot, tahorat, haj, hammasini shunday bo'ling, yarmi sabr, yarmi shukr. Xo'p, sabrni ikki xili bor. Biri insoniy va hayvoniy. Hayvonlar ham sabr qiladi, bilasizlarmi? Nimaga sabr qiladi? Ochlikka sabr qiladi, kasallikka sabr qiladi. Xo'p, bu insonda ham bor, hayvonda ham bor. Lekin hayvonda bo'lmagan sabr bor insonlarda. Ixtiyoriy sabr. Birinchisi istiroriy sabr. Istiror bo'ldi, u ilojingiz yo'q. Kasalsiz sabr qilasiz. Hayvon ham xuddi shunaqa. Ixtiyoriy sabr bor. Nimalar misol keltiringlar, qani nima bo'lishi mumkin? Din yo'lidagi mashaqqatlarga sabr, shunaqami? Ilm olishdagi sabr, yodlashdagi sabr, o'qishdagi sabr, kelishdagi sabr, parking izlashdagi sabr, yomg'irlarda hul bo'lib kelib suv olib kelishdagi sabr masalan. Kofelardagi sabr, ichishda masalan sabr. Bu ham sabr, kofeni har kim icha olmaydi. Shunaqa, shunaqa. Sabr haqida bir hazilomiz bir arablarda bo'lgan bir voqeani keltirgan edim. Kimda esida? Pahlavon bo'lar ekanda, faqat yutib yurar ekan. Shu kelib so'rabdi bittasi, kelib aytibdiki, "Sani juda bir sabrli deyishadi. Kel bir bahs qilaylik, bir musobaqa qilaylik" deganda, "Xo'p" debdi. "San barmog'ingni mana og'zimga tiqasan, men seni barmog'ingni og'zimga tiqaman. Ikkomiz ezamiz. Kim birinchi baqirsa, shu sabrsiz" deydida, tiqadida, ezadi. Bir necha soniyadan u boynaga va deb yuboradi. Kim so'raydi? "Qanday buni siri nimada?" desa, "Shu bir soniya agar baqirmasang, agar men baqirib yuborardim" deydi. "Shu bir soniyada" deydi. Demak, shunaqa ekan. Bizlarda ham ba'zi paytda shu bir soniya sabr qilsak, ko'p narsalarga erishamiz. Lekin shu bir soniya rol o'ynaydi-da, baqirib yuboramiz. Endi majoziy ma'noda u baqirish degani har xil nimalar. Shunaqa.